Assalomu alaykum barchaga. Endilikda biz reklama xizmatini ham yo'lga qo'ydik. Kimda sotiladigan mol, qo'y, hop, yer bo'lsa, moshin bo'lsa, qanday reklama xizmati bo'lsa, mutlaqo bepulga borib reklama qilib beramiz. Kimda shunday xizmatlar bo'lsa, Denov, Sarasoy shu o'rtaga borib o'zimiz reklama qilib beramiz. Ha, aytgancha, mana shu mollarimiz ham sotiladi. Kimga kerak bo'lsa, telefon nomer qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Mana bunisi simmental, bunisi gibrid, bunisi kalmik, mana bunisi greenford, simmental, mana bunisi ham shved, simmental, oxirgisi avlikon. Narxlari telefonda gaplashiladi, telefon nomer qo'yamiz. Hammasi har xil narxda, aytilishi ham, sotilishi ham. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Layk bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Endi bundan keyingi, hop, yangiligimiz yana kim kommentariya ko'p yozsa, kim ko'p layk bossa, o'sha ko'p kommentariya yozganga, ko'p layk bosganga ham, xudo xohlasa, подарка larimiz bor, sovg'alarimiz. Sovg'alarimizni ulashib boramiz. Barchaga rahmat. Layk bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Bizni kuzatib boring. Yangiliklarimiz hali oldinda.